Sevgi. Assalomu alaykum, xayrli kech, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Yarim kun ichida Ersax korporatsiyasida urgan zakazlarim keldi. Ekspress доставка xizmatlari orqali uyimizni tagigacha keltirib beradi. Bemalol siz ham zakaz qilishingiz mumkin. Keling, sizlar bilan bugun ushbu mahsulotni распаковка чек qilamiz. Ho'p, man birinchi aksiyada urgan sovg'alarimizni ko'rsatib o'tmoqchiman. Birinchi o'rinda 1 litrlik judayam xushbo'y hidli quyuq sariq lolachali гель для душа miz, 1 litrlik, buni qadog'ida e'tibor beramiz. Va ikkinchi sovg'am banyo mahsuloti, bu ham 1 litrlik, judayam zo'r. Bunda qo'ltiq terlashiga, soch bitiga, qazg'oqlariga tahorat olishga foydalansangiz bo'ladi. Va man oilaviy sevib ishlatadigan средство m 1 litrlik, bu ham qora kiyimlar uchun mosh средство hisoblanadi. Va yana aloe vera зубная pastamiz, bu yangi mahsulot bo'lishiga qaramasdan, korporatsiya bizga ushbu mahsulotni sovg'a sifatida tanlab olishga imkon berdi. Va oilaviy sevib ishlatadigan Klenbal массажный kremimiz 100 grammligi ham sovg'ada oldim. Va mahsulotni zakaz qilganlarim: тимьяновый вода, kekik suvi, bu bolajonlarimiz uchun gijjaga foydali mahsulot, 2029-yilgacha срок i, TET yozuvlari bor, Turkiya davlatidan chiqadi, original. Va zaytun yaprog'i ekstraktini qo'shib ichirganda bolajonlarni organizmini yaxshi tozalab beruvchi xususiyatga ega, qabziyatlardan yaxshi himoya qiladi, immunitet tizimini yaxshi qiladi. Va diospreyimiz yoshlar va katta odamlar uchun, bu Rexona o'rniga foydalansa bo'ladi, 30 gramm bo'ladi. Bunga banyo mahsulotimizni qo'shganda qo'ltiq qorayganda, tizza qorayganda, qo'l tirsaklar qorayganda foydalansangiz bo'ladi. Va 156 kodli, ham ayollar, ham erkaklar ishlatishi uchun Rexona, bu esa мужской parfyum hisoblanadi, 100 grammli bo'ladi, без spirtsiz, judayam bahor va yoz oylarida ishlatsa bo'ladi. Amir atri, sizlarga ham tavsiya qilib qolaman, bu judayam zo'rligi uchun bitta sepganingizdan butun xonani buni gullarni hidi ufurib turadi. Ho'p, beshta sovg'amga beshta zakazlari bilan 10 ta mahsulotimiz keldi. Hammasini grammlari katta, e'tibor beringlar. Массажный krem sog'lig'imiz uchun foyda, зубная pastamizni ftori yo'q, 1 litrli mosh средство larimiz oilaviy ro'zg'orga ishlatish uchun judayam yaxshi. Hammaga ushbu mahsulotlardan taklif qilaman. Murojaat uchun direktda nomer yozdirib qoldirsangiz bo'ladi. Доставка xizmatimiz mavjud butun 12 ta viloyatda.